prezident shavkat mirziyoyev qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ko'paytirish va sohani rivojlantirish masalalari muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma birinchi mayda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish to'g'risida qonun qabul qilinib soha rivojiga asos yaratildi xorijiy investorlar jalb etilib ko'plab istiqbolli loyihalar ishlab chiqildi joriy yil avgustda navoiy viloyatida yurtimizdagi ilk quyosh fotoelektr stansiyasi ishga tushirildi kelgusi oyda samarqandda yana bir shunday stansiya foydalanishga topshiriladi umuman ikki ming yigira -20, ikkinchi ikki -20... migyigia yigirma to'rtinchi yillarda uch milliard dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar hisobiga jami quvvati qariyb uch ming megavattli o'nta quyosh va shamol elektro stansiyalarini barpo etish rejalashtirilgan yig'ilishda ushbu maqsad yo'lidagi vazifalar loyihalarni amalga oshirishning moliyaviy va tashkiliy jihatlari muhokama qilindi kelgusi yilda xorazm buxoro qashqadaryo namangan va farg'ona viloyatlarida jami to'qqiz yuz megavatli yana beshta quyosh elektro stansiyasini barpo etish bo'yicha investorlar tanlovi yakunlanadi davlatimiz rahbari avvalo shu loyihalarga e'tibor qaratib ularni o'z vaqtida ishga tushirish yuzasidan ko'rsatmalar berdi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi hamda energetika vazirligiga xalqaro moliya institutlari bilan hamkorlikda yangi loyihalar ishlab chiqish vazifasi qo'yildi prezident yirik sanoat korxonalari ham o'z ta'minoti uchun qayta tiklanuvchi energiya manbalari tashkil etish zarurligini ta'kidladi davlatimiz rahbari bu ishlarni hozirdanoq boshlash muhimligini ta'kidlab navoiy shahrida kadrlar tayyorlash markazini tashkil etish oliy ta'lim muassasalaridagi o'quv dasturlarini zamonaviy talablar asosida yangi yngilash yuzasidan ko'rsatmalar berdi yig'ilishda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish strategiyasi taqdimoti o'tkazildi